Ustoz, men bu mijg'ov bilan bitta partada o'tirmayman. Manga nima qilgan? Nimaga mani chiqishtirmaysizlar? Pikmi. Assalomu alaykum. 2007larga teggan kasalmi bu? Aspektlar, bersang. Ha, nima bo'ldi? Таракан o'tib ketdi, таракан lardan qo'rqaman. Shu urib, urib mayib qilib qo'ysa-da. Tirnoqlarimni manikyur pedikyur qildirishim kerak. Nimaga shu gapiraversa, mani tepa sochim tikka bo'laveradi? Manchi, man boksga borganman. Qani? Ush, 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 piu. Beg'ubor dal. Kim seni bunaqa gapirishga majbur qilyapti? Boshimni ortib yubording. Oh, san bilan har qanaqasi gaplashaman. Tushundingmi? Yo'q, sen mani dur. Tur. O'tir. Tur. Sir. Yo'q, mana to'g'ri tushunmayapsiz lekin. Ustoz kelmasalar kerak. Ketaveramizmi? Hamma o'tirsin, ustoz chaqirib keldim. Dars bo'lar ekan. Vatan! Uyga vazifani eslatma. Ustoz, 30 varoq konspekt beruvdingiz, yozib keldim. Voy, tavba. 1-oktyabrga ustozga bokal sovg'a qilamizmi? Nima? Sizlarga shuncha yil beminnat ta'lim bergan insonga bokal ravo ko'rasizlarmi? Bokal yoniga paxta gulli choni ham qo'shib beraylik. Yomonam paxta qo'yasan-de. Oxirgi partada kim nos chakdi? Yo'q, ustoz, nos ursin, biza chakmadik. Yo'q, ustoz, bizani sinfdagi bolalar chekmaydi. Ko'zimga qara. Qilding-u. Xayriyat, 1 minut qoldi. Ustoz, Mendeleyev jadvalini bitta takrorlab olaylik. Voy onasini emsan, bizani o'rnimizga ham o'qi. O'qib olim bo'larmidi, Vatan? Men maktabga o'yin kulgi uchun kelmayman, o'qigani kelaman. Bora. Звонок o'quvchiga emas, o'qituvchiga chalinadi. Zaynab! Zaynab! Mo'nzachilar, shu yerdamisizlar? Kelib bitta. Ha, kiyim ko'rmagan, yasanvobsa yarim kechasi. Зато o'qishga yangi kiyimlarda boraman. Sizga o'xshab yuvilganlarda emas. Voy bechora opam, o'tgan yilgi koftangizni borar ekansiz. Bozor o'rtasida yig'lading-ku, koftaga pul yetmadi. Pul yetmadi emas, jannatimni olib bergilari kelmadi. Tasavvur qil, Ruxshon sevganing xiyonat qilgan bo'lsa-ya. Nafasingiz o'zingizga o'xshagan sovuq, Ruxshon vafodorlardan. Yana yettida uyg'onmay umrimni yerkansanda. Kunim sizga qolmasin, volidai muhtaramim turg'izanlar. Ha? O'ldiraman bitta aytganda uyg'onmasang. Nima qilyapsan? PUBG Mobile'da arena rejimi bor. O'yin 5 minut davom etadi. Qurolni tanlab, сразу jang boshlanadi. Shuni o'ynayotgandim, opa. Keyinchi. Hozircha ikkita kichkina xarita bor. Oddiy TDMdan tashqari boshqa modlar arenada kutyapti. Tez yot, ertaga turolmaysan. Okey. Sal qoldi. Salfetga qat'iydi. Hozir kirganimda uyg'onmagan bo'lsang, ремень da uyg'onasan. 70 71. Bormisiz, shoh? Mendalik bo'lib keting. Telefon ham qilmay qo'ydingiz, asalam. Asalim dedimi? Asad dedi, Asad. Qanaqadir Asad bilan adashtiryapti. O yetar endi, shoh. Kim bu? Singlingizmi? Tanishtirmaysizmi, salkam? Ikkinchi marta. Nima ikkinchi marta? Bo'ldi, yetar endi jonim. O'zingizni go'rlikka solmang. Jonim dedimi? Yo'q, Jahon dedi, Jahon. Qanaqadir Jahon bilan adashtiryapti. Yaxshi qiz, пока. Zuhra ketdi. Yo'q. Ha, shilpildo? Mama, Sen supurgi. Jonim dedingmi? Nima qilibdi? Asalka dedingmi? Ну и что, kimsiz o'zi? Menga qara, bedana. Agar yana bir marta meni erimga jonim, ponim, ути-пути будешь делать, yertagidan bo'lsam seni topib chakagini yirtaman. Tushunganskida? Zuhra! Patingni bittalab yulaman. Zuhra! Nima Zuhra? Домой. Hop, hop. Oling kartochkani. Hop. Ko'ningiz joyiga tushdimi, xotin aka? Boksga borganmidingiz? Qani, kim ekan bemor? Sitor sinfdosh? Akbar, Qat'iy og'riyapti. qornim manimcha appendis bo'ldimi? Voy bechora, maktab davrida ham boshingdan bitla chiqib, irkit bo'lib yurarding. Esingdami военкомат da 11 xonadan qaytganlaring? Da, sizlar ham o'zingdan yaxshi natijalar bilan qaytgandinglar. Urmayapti-yu bu. Akbar, yurak teparoqda bo'ladi. Uzr, uzr, hayajonlanib ketib qolma. Mazam bo'lmagani sababi bizada yengillik bor-da. Erga tegdingmi? Bola kimdan? Erimdan? Ering kim? O'rtada bola borda, bo'lmasa maktabdagi xotiralarni birga eslardik. Eringga chiqib tursin. Nimaga chiqib turaman? Siz bo'lsangiz uyaladi bu. Eridan uyaladimi? Chiq degandan keyin chiq, bir narsani bilmasa gapirmaydi-yu bu ham. Ha? Voy, Samarqandlik bobocha kuyovim keldi. Qaynonam qani, og'ziga puli bilan uraman. Mashinangiz ko'rinmaydi, sindingizmi deyman a? Samarqandliklar sinmaydi, sindiradi. Shaxsiy samolyotim taylab ketdi. Rosa kamtarsizda, kuyovjon. Arzimagan 250 million uchun menga telefon qo'shsanmi? Bor, berib yubor pulini. Qizim, kuyov Urgutdan emasmi? Nima ish qiladi o'zi? Man haligacha bilmayman qayerdan pul kelishini. To'yda rosa isrofgarchilik bo'ldi a. Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. O'zi boru siz menga oxirgi payt e'tiborsiz bo'lib qo'ygansiz, mani sevmaysiz. Himmatingizda cheki yo'q, sevaman sizni. Jiddiy ishlar bilan band bo'lsalar kerak a. Ikki xona yetadi. Uch xona. Ha, sizga gapim bor edi. Hozir bilasanmi, PUBG Mobile yangilangan versiyasida yangi qiziqarli xaritani FOV rejimida sinab ko'rishing mumkin. Esimda, Labubu bering deganing. Mana senga Labubu. A PUBG Mobile Labubu xaritasiga o'qishsang, ichida maxsus kuchaytiruvchi effektlarga ega bo'lasan. O'zi, nima demoqchi edinglar? Xullas, uch xonali uyingizni oyimga berib yuborolmaysizmi? Samarqandliklar boy bo'lishi mumkin, lekin qaynonani quli emas. Chestga to'g'ri kelmaydi. Seni bugun kech kelaman. Bilasan, a? Bo'ldi, akajonim, kelishingizdan oldin bir og'iz aytib qo'ysangiz, eshikni ochib qo'yaman. Jannatim, singlim. Qizingiz bilan urushgan ekansiz-a? Ha, gapirma o'shani. Yarashtirib qo'ydim, uzrini so'raydi hozir. Tilla singlim o'zimmi? Singlim, mana buni yuvib qo'y. Fu, носки hidigi ichida bo'lmayapti-yu. Burningni qisib, irganmasdan yuvib qo'yarsan. Sizniki tabarruk, akajon. Jon singlim, sanda pul ko'p-ku. Bolalar bilan kontraga ketyapman. Pul berib tur. Sizdan aylansin, lekin qachon berasiz? Yaxshi kunlar endi. Mabodo mana buni qidirmayapsizmi? Voy, seni jonim. Faqat qizlar mindirib mashinani nas qilmang. Kimniki bu sigaret? Azurtalarni bergan o'z ko'zim bilan ko'rdim. Akamniki emas. Jannatim singlim, qalbimni to'g'ri singlim. Ket peshaningdan bitta o'ping.